Занос mi? Давай. 12 ta спин da занос bo'lishi kerak. Ber, ber, занос ber. 12 ta спин da choqqillab ber, давай. Давай, давай, давай. Birinchi qator sariq bormi? Xo'p, иксовка ni tashladi. 13, birinchi qator sariq. Va jallab bitta tanga yetmaganini qaranglar. Блядь, занос berish kerak, lekin занос berish kerak. Bor jallab. To'rtta tanga bor, 114 x. Voy, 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 умножение ham bor. Kodni yordim, 20 x, 2000 x нахуй. Voy, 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 yana bitta умножение ber. Voy jallab, bor ekansan u нахуй. Mana занос jallab, mana Bellatrada ekan, 21 million. Ketdi mana bitta 8 million, 29 million. Kodni yorib yubordim jallab. Bitta спин da 2900 x нахуй. Давай, занос ibati bo'lsin. Hop. Birinchi qator yashil, bor yashil. Birinchi qator рыжий, давай. Рыжий bormi? Birinchi qator рыжий bormi? Voy jalla, bitta tanga yetmagandi. Бля, пиздец. Qani? 5 спин. Давай, давай, choqqilla нахуй. Birinchi qator qizil. Bang'illa, сука. Birinchi qator qizil kerak, qizil. Qizil bermadi. Jalla 5 ta спин da уже bolalar.